İdris aleyhisselam Adem atamızdan 6. evlat nevresi bulup Adem atamız 1000 yıl yıkın ömrü köyü geçke İdris aleyhisselam Adem atamızdan ahirki 380 yıl ömrüde de onun bir zamanda yaşayan. Adem atamız vapat buluşunu ilgiri oğlu Şiiske kişilerini doğru yolu yetekleşti bir işe bilimlerini ügütüp koydu. Adem atamız vapat boğan denkin oğlu Şiis kişilerini doğru yolu yetekleydi ve bu yolda varlık tırışçallıkını köstüdü. Allah dağla Şiiske tevhid, ibadet ve halal haramını özgü ağan 50 betlik bir kitapçı çürüp onu peygamberlik ve zipsi bilen şereflendirildi. Şiis şunda kılıp Adem adımızın kiinki ikinci peygamber buludu. İdris aleyhisselam şiisinin beşinci evladı bulup Babil'da yani Hazreti Irak'ta Kabil'in evlatları arası diye yaşaydı. Kabil'in evlatları akide cehette ezef kuruluk ve şirk küçüşmügen bosumu, ahlaki cehette yolun çetne hak hukuk meselesi de aşkan idi. İdris aleyhisselam bosa ulanın arasındaki zahid, takva ve alim kişi idi. O Şiis aleyhisselam'a çürülgen ellik betlik kitabını her günü nahi köp okuydu. Şunun için İdris aleyhisselam'a İdris yani köp okuyduğun ya ki okuşka herismen degen bu lakam kuyulguan ve bu lakam bilen Kur'an da tılgı elimga. İdris aleyhisselam'nın es ismi Ehnu. Allah dağla İdris aleyhisselam'nı qabılının evlatlarını toğu yolu yetekleş üçün onunla 30 betlik kitap çöçürüp onu peygamberlik zipsi bilen şereplendirdi. Şunda kılıp İdris aleyhisselam yeryüzüdeki üçüncü peygamber Kur'an'da ismit ismi tılgı kan, ikinci peygamber bulup kalıdı. İdris aleyhisselam qabılının evlatlarını başkalağı zulüm kılmasıqa başkalarının hakkını yavalmasılığa ve ulanın nahak öldürmesilik ki çakırıp nesihet kılıdı. Efsus naait az kişilerden başka nurulgan kişiler onun gepeği kulak salmaydı. Tekminen min yıkın kişiler İdris aleyhisselam'a işinip onun peygamberlikini tesliklap onunla ağışıdı. Ama Kabul'un başka evlatları heddedin eşip veya da zulüm ve zomugerlik evic alıdı. İdris aleyhisselam sahnenin azlığı karamay, özü işengen azgın kişilerle bu zomuger kişiler karşı uğruş açıdı. Şunda kılıp İdris aleyhisselam yeryüzüdeki tunca katim Allah yolu cihat kılgan kişi bulup kaladı. Ular sahnenin azlık karamayı sahne köp kabulünün evlatları üstünden galbe kaladı ve ulanı esir elip kul kaladı. İnsanlar arasındaki tunca kulluk mu muşi devirden başlanıdı. İdris aleyhisselam özü kilişken kâmetli kişi bulupla kalmayı alim ve zahit kişi idi. İdris aleyhisselam yer tunca kalem bilen khat yazgan kişi. İdris aleyhisselam yer tunca yenilen kim tikken kişi. Onun ilgili kişiler trilyon bedenini yepyeni kuyattı. Ama İdris aleyhisselam tunca kadem yenilen kiyim tikib shu davrdagi tikkuvchilarning piri bo'lgan idris alayhisalom yer yuzidagi tunji yulduzlarning o'rnini bilgan va uni safarda ishlatgan va kishilarga u'rgitib astronomiya ilmiga tunji asos solgan kishi idris alayhisalom mana manashunindek o'zida ilm va hikmatni qolmay, n zohid va taqvo kishi edi u kiyim tikkan vaqtida har qatim yigni sanjiganda subhanalloh deb sanjidi. agar kiyim tikish orliqida subhanalloh deishni unutib qolgan bo'lsa tikka yalining hammini sukab qayta subhanalloh deb boshlaydi İdris aleyhisselam manı muşunundak ilim, hikmet ve zahitlik olan kişilerin arasında hürmet ki ve ulanın yakışık görüşü ki İdris aleyhisselam kişilerin hata yolunu tosup toğu yolu yetekleş ve Allah buyruğandak yaşaydıgan bir cemiyet berpakiliş için özü yaşayan babılını taşla, özü işengen kişiler olan başka bir yurtkı seper kılmakçı buludu. Onun işengen kişiler Fırat ve Dujlet'in ibaret iki derya oturusu uğurlaşkan, yaşaşık intayın münasip kildiğen babılını taşlaşkı közü kıymaydı. İdris aleyhisselam ulağa Allah'ın bu

ularni yerim ylang'ch ko'chug'i chiqishi tuniqaim mush davrdan ya'ni idris alayhissalomni davridan boshlangan idris alayhissalom ko'gal ydi kishilarga nasiyat qilib buzuqchilik qilmaslikqa kishilarning haqqini yevolmaslikqa va boshqalarga zulum qilmaslikqa nasihat qilib ularni allohning azobidan ogohlantirib jannati bilan bishorat beradi lekin ozg'ina kishilardan boshqa nurg'un kishilar idris alayhissalomning gapiga quloq solmaydi va ulardan har xil aziyat va qiyinchiliklarga uchraydi idris alayhissalom buyo'lda uchrgan qiyinchilik va aziyatlarga sabr qilib yo'lini davom qiladiula

alloh taoloning qur'oni karimdagi varafaanahu makana biz u idrisni yuqur urung'i ko'taru degan so'zning yana bir ma'nisi darvaqo payg'ambar alayhissalom meroj kechisi osmonning to'rtinchi qavtida idris alayhissalom bilan ku'rishadi qur'oni karimda idris alayhissalomnig vaii faqat to'rt oyatini naql qilingan bu oyatlarda idris alayhissalomning faqat ikki xil suputili bayon qilinadi birinchisiidrisni qur'onda bayon qilg'an ya'ni idrisning vaqaligini qur'onda bayon qilgan u idris haqiqatan rostchil payg'ambar edi biz uni yuqur urung'a ko'tururdik ikkinchisi va ismoil va idris va as-sabirin ismoil idris va zulkifli bularning hammasi sabrchan edi deydi mu o'xshash qur'ondagi idris alayhisalomning vaqaligi bayon qilingan oyatlarda idris alayhisalomni rostchillik va sabrchillikda iborat mashu ikki sifat bilan suhbatlanganligini kulaymiz shundaqla mush tufayli uni makana Aliyye, ya'ni yuqor u'ring'i ko'targanligini ko'raolamiz bunidan biz rostchillik va savrchilliqning naqadar muhim va unin mukofotining naqadar buyuk ekanligini ko'rolamiz undaqda keyiniga bundaq cho' mukofot yushiringan rostchilliq va savirchillik degan nima rastchilliq bilan savirchilliqni qandoq munosbati va rostchilliq tuandagi to'rt xil ishi bilan ro'yobga chiqadi birinchisi yolg'on aytmaslik yolg'on aytmaslik faqat so'zdala bo'lmaydi xuddi so'zimizni yolg'on aytmaganga o'xshash muomilamizda uziimizda va maydonimizda yolg'on aytmasligimiz kerak agar biz

u orqali boshqalarga hukm qilmaslik va baho bermaslik to'rtinchisi yolg'onga yordamlashismiz garchi biz yolg'on aytmasakmi boshqalarning yolg'on aytishiga yordamlashsak ya'ni rasillardan bolanmaymiz yuqorigi to'rt ish amillashgan vaqtida biz rassillik st bilan subatlanganboimizda haqiqiy mo'min bo'lamiz jamiyatda rassil kishilarning qamg'alligi yoki oz qolg'anligi biznin rassil bo'lmasligimizga yo'l ochmaydi bizning yolg'on aytishimizga bahoni bolanmaydi biz o'zimiz rassil bo'laylikki rasillik bizdan boshlansin chunki bir mo'min allohga ishongan ki, kishi qo'rqunchoq bo'lishi mumkin behil bo'lishi mumkin ammo yolg'onchi bo'lishi aslo mumkin emas payg'ambar alayhissalomdan so'raldi ey rasululloh mo'minning ya'ni ollohga ishongan kishining qo'rqinchoq bo'la qolishi mumkinmi dedi payg'ambar alayhissalom ha dedi mo'minning behil bo'lishi mumkinmi dedi payg'ambar alayhissalom ha dedi mo'minning yolg'onchi bo'lishi mumkinmi dedi payg'ambar alayhissalom la yo'q ya'ni bir mo'minning ollohga ishongan kishining yolg'onchi bo'lishi mumkin emas demak idris alayhissalomning qur'oni karimda bilan va bu tüpeyli yukur urunu götürülüşü yani Allah'ın nezirde yukur urunu götürülüşü ve asmanı götürülüşü bu rastırlıktan ibaret bu süpetke hem Adem'nin nail bulamaydı kalıqı ve naiti kıyın bir süpet işgerlikini kurban alayımız. Ondakta da İdris Aleyhisselam'ın ikinci süpeti ölen rastırlıktan kandak münasutu var. Biz yukarıda dep ötkendek Allah'ın nezirde bizni yukur urunu götürüldü. Ama rastırlıktan daim buluşu için bizden bir türük ihtiyacımız var. Eğer o türük rastırlıktan tutup bu rastırlık devam kılanmaydı. O türük bolsa mı sevr çal. Rastcılık talep kalıdı. Çünkü rast adam hakikatini yuşurmaydı, Rast rast yalganı yalgan, yalgan değildi. Şu an kişilerin eziyeti köp uçraydı, kalıdı, yalguz kalıdı, sorulara çakılmaydı. Bundak ahvalda bu adam sevr çalık olan bunun da kabul turmuganda meydanıdan tevrap kalıdı, kendi çekinip kalıdı. Şunun için rastcılıkın da daim sevr olmasa bu sevr daim bomay. Şu Kur an Kur'an Kerim'de İdris Aleyhisselam'ın rastcılık peygamber ki şundakla sevr ibaret bu ikisi.

birinchisi dunyoviy ilmning muhim ekanligi va kishilarga manfaatlik faydali ilm ekanligan kishinin kisilarning hurmatiga va yaxshi ko'rishiga sazovorbo'ldiganligini ko'riololamiz ikkinchisi ko'p kitob o'qish payg'ambar ahloqi ekanligi ya'ni idris alayhissalomnin ahloqi ekanligi chunki idris alayhissalom qur'on karimda asli ismi bo'lgan ahnuh degan ismi bilan emas shis alayhissalomga tushirgan kitobni ko'p o'iganligi uchun ko'p o'qiydigan o'qishga herisman degan ma'ni ifadalaydigan idris degan ism bilan qur'on karimda tilga ilingan uchinchisi rassilliqning odamni yuqur ammo rasulullohning sabr talab qilganligini ko'ri ololamiz to'rtinchisi o'limning har vaqt bizga keldianligi allohning buyruqi kelgan vaqtida uning minut sekund kechikmaydiganligi shuning uchun har vaqt o'limga tayyor turishimiz kerakligini ko'rib ala ol olamiz bahinchisi slomiy jamiyat barpo qilish hun tirishi muhimligi va uning uchun yaxshi ko'rgan yurtlarimizni tashlashni yinmaydigan islomiy hayotni hammaddan ustun bo'ladigan ruhning yetilishi shundaqqila alloh taoloning b yo'lda tulagan badallarimizni hasalab to'liqlaboanligiga ishinshimiz kerakligini ko'rib ololamiz